bu kasallik bo'yicha yana boshqa talab etaman. Sklerozlashgan paninsefalit kasalligiga chalinish uchun bolangiz qizamiq bo'lish kerak. Qizamiq bo'lgandan keyin qizamiq virusidan tuzaladi bola. Oradan vaqt o'tadi. Bolangiz qizamiq bo'ldi, qizamiqdan tuzaldi, sog'lom hayot kechiradi, sog'lom yashaydi bola. Sog'lom yashagandan keyin oradan 2 yil, 3 yil, 4 yil standartni yozib qo'yibdi. 28 yilgacha asorati bor. Hozir O'zbekistonda 7 yilgacha kuzatiladi. Asosiysi 3 yildan 4 yilgacha bor. Qaytalanib asorat beryapti. Bolada injulik paydo bo'ladi. Uni bilmaysiz. Mana men degan nevrologga olib boring, mana men degan doktoringizga olib kiring, bilmaydi uni. Birinchi stadiyasini umuman bilmaydi. Ikkinchisiga o'tadi. Ikkinchisida o'sha nutqida nuqsonlar paydo bo'ladi. Uzun so'zlarda 2-3 ta harflarni tushirib qo'yadi, gapira olmaydi. Unda ham bilmaydi. Uchinchisiga o'tganda o'sha sudirga boshlanadi. Sudirgisida hamma ota-ona olib boradi bolasini doktorga. Doktor ham doq qaraydi, sudirga bo'yatib, egiga qildiradi. Bo'lmasa sudirgini bosadigan arzimagur tabletka beradi yoki gormonoterapiya qiladi. Keyin 4-stepinga o'tadi. 4-stepinga o'tgandan keyin bo'ldi, bola yotib qoladi. Bo'ldi, boshlanadi o'sha yerda. O'sha yerda ujus boshlanadi. Bo'ldi, bola yotib qolgandan keyin bir qadam komaga tushgandan keyin o'limga bir qadam. Tekis o'lib ketadi bola. Mana shunaqa bo'lyapti hozir. Qisqacha kasallik to'g'risida tahlil shu. Qizamiq bo'ldimi? Bo'ldi. O'sha qarang bolaga yaxshilab. Antitelasini tekshirtiring, o'sha immunoglobulin G deydi. Ana o'shanga tekshirtiring. Qildirtiring, chiqing. Gaplashing, savol bering doktorga. Shuni bilasanmi?